Mana adin ekspert yana kuchayib. Kimni qarasangiz shu telefonda gapirib yotibmiz o'zi aslida. Kimni qarasangiz shu o'ynaydigan bo'lib qoldi. Buni bilishim bo'yicha Paynet orqali to'lovlarni o'ynagan. Shunaqa Paynetchilar, insonsiz, vijdonsiz, haromxo'r Paynetchilar eshitib olsanlar, topayotgan puling hammasi harom. Agar bundan qaytmaydigan bo'lsang, shu haromdan yegan boling qumor bilan o'zingni ham yutqizadi ko'rasan. İş ham bo'ladi mashinada. Uyini ham yutqizadi. Nimaga? Sen qumorga pul o'tkazishga yordam beryapsan, Paynet deylar. Boling bor-ku, sen shundan pul topib olib kelib yedirasanmi? Boling uyingni, firmangni, do'koningni, kompyuteringgacha yutqizadi qumorni, ko'rasan. Kichi katta bo'lsin-da. Shunaqangi haromxo'r razillar. Yangi qaysidir o'rtog'iga qaysi programmani tortib olsam qumor o'ynayman desa, shuni mana qilib tushuntirib, mana qilib tortib olasan, mana qilib ustanovit qilasan deb o'rgatgan bir aqlsiz, fahmsiz, bir razil bolalar.